To'yimizdan prizlarimiz bor. Matluba opasi, Davlatay Erkin hamsiyasi, kelinoyimizning Muhiddin akasi, Dilfuzaxon singlimiz, Akbar, Nargiza, Jasur hurmat bilan davramizga chorlaymiz, prizlarni taqdim etamiz. San'atkorlar bir chiroyli soz bo'lsin. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Barchangizga rahmat aytamiz. Keling, kuyovimizga chiroyli qilib duo bersak, bobosi davramizga keling. Valijonov san'atkor ukamizga ham umma taqdim etamiz. Uzun kun mana xizmatingizda bo'lgan kamerachi Zokir ukamizga marhamat. Duo bering. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Mana shu ham elimizda to'y bo'pti. Rahimlar xonadonida. Buning sababkori mana shu kelin kuyov Xudoyqulman Nilufar kelinimiz. Qo'sha qarsin, umri uzoq bo'lsin, elimizda hamisha shunday to'ylar bo'lsin. Dunyomiz tinch bo'lsin. Shu ikki yosh hamisha qo'sha qarib, uli qizi ko'p bo'lsin, umri uzoq bo'lsin. Elimizda hamisha shunday to'ylar bo'lsin. Amin. Aploqqa kelganlaringizga rahmat. Hammangizga. Kamrichaga ham rahmat. Diktor opa sizga ham rahmat. Artistlar sizga ham rahmat. Ko'p yashangizlar.